2020 yilgi davlat byudjetida barcha ta'lim muassasalarini internet aloqa vositasi bilan ta'minlash uchun yetarli mablag' ajratiladimi? Oliy ta'lim muassasalarining yagona ijtimoiy to'lov stavkasi nega 25% bo'lishi kerak? Bemorlarga ajratiladigan orderlarning real talabga mutanosib bo'lishi, mablag'larning o'z vaqtida moliyalashtirilishiga kim kafolat beradi? Hukumat vakillari qo'yilgan shu kabi ko'plab masalalar inobatga olindi va 2020 yil uchun O'zbekiston Respublikasining davlat byudjeti to'g'risidagi qonun loyihasiga kiritildi. Parlament quyi palatasining kengaytirilgan yig'ilishida mazkur hujjat qabul qilindi. Bu mablag'larda moliyaviy manbasi xalq. Hukumatimizda yalpi ichki mahsulotni oshirish uchun qandaydir ishlab chiqilgan bir g'oyalari bormi? Bu yerda bir qanaqadir qarama-qarshilikni ko'rmayapman. Deputatlar e'tiboriga byudjetnoma havola etildi. 2020 yil uchun rejalashtirilgan xarajatlar, ularni shakllantirish manbalari, umuman barcha jihatlarni qamrab olgan ma'lumotlar. Davlat byudjetining xarajatlari 131.1 trillion so'mni tashkil etadi. Bu o'tgan yildagiga nisbatan 24% ko'p bo'lib, bunda davlat byudjet xarajatlarining yarmidan ortig'i ijtimoiy sohalarga yo'naltiriladi. Aytilganidek, endilikda respublika byudjeti Oliy Majlis tomonidan, mahalliy byudjetlar esa joylardagi mahalliy kengashlar tomonidan qabul qilinadi. Qolaversa, xarajatlar sohalar bo'yicha emas, balki vazirlik hamda idoralar kesimida tasdiqlanadi. Bir so'z bilan aytganda, markazlashgan byudjet siyosatidan bosqichma-bosqich voz kechiladi. Hozirga qadar mahalliy hokimliklar o'z byudjetini qabul qilishda hech qanday vakolatga ega emasdi. Taklif etilayotgan yangi qonun loyihasiga ko'ra, ularga ana shunday vakolat berilyapti. Xo'sh, bu yangi amaliyot ular uchun mas'uliyatmi yoki imkoniyat? Muhokamalar jarayonida ana shu jihatga ham oydinlik kiritildi. 2020 yildan boshlab mahalliy byudjetlar o'zlarining xarajatlarini mustaqil ravishda shakllantiradilar. Mahalliy hokimliklar o'zlariga biriktirilgan soliqlardan tushumlarni ko'proq tushirsalar, bemalol shunga mos ravishda xarajatlarni ham oshirish imkoniyatiga ega bo'ladilar. Biroq bu yerda bir narsani unutmasligimiz lozimki, agarda mahalliy soliqlar bo'yicha prognoz ko'rsatkichlari bajarilmasa, hokimliklar shunga mos ravishda o'z xarajatlarini ham qisqartirishlari lozim bo'ladi. Moliya vazirining ma'ruzasini tinglasharkan deputatlar byudjetnomadagi har bir norma bo'yicha fikr mulohaza bildirdilar. Byudjetlarni shakllantirish va qabul qilishda to'liq mustaqillik berilishi taklif etilmoqda. Bu albatta juda ham yaxshi, lekin shu bilan birgalikda aholining ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan qismi uchun qonunlarimizda belgilangan tadbirlarni, xususan o'sha mahallalar tomonidan tayinlanayotgan nafaqalarni, bemorlarga berilayotgan bepul orderlarni haqiqiy talabga mutanosib bo'lishi uchun zarur bo'lgan mablag'larni o'z vaqtida to'liq moliyalashtirilishini kim tomonidan kafolatlanishiga ham aniqlik kiritilishini lozim deb hisoblaymiz. Yana bir masala, albatta 2019 yilda boshlangan mana mahalliy byudjetlarga fuqarolarimizni 10%gacha ustama yig'ilgan mablag'lar hisobidan dasturlar yaratishda qatnashishi bu yil amalga oshirilgandi, lekin to'g'risi aytsak, bu yil shu aholimiz real qatnashayotganini sezmadik. Shuning uchun birinchi navbatda men o'ylaymanki, mana qonun birinchi o'qishdan ikkinchi, uchinchi o'qish davrigacha men o'ylaymanki, ommaviy axborot vositalari, televideniya, qolaversa ijtimoiy sohalarda aholimiz ko'proq bilishi kerak. O'zbekistonda olib borilayotgan islohotlarga xalqimiz ishonyapti, tadbirkorlar ishonyapti. Bu mana yaqqol sonlarda ham ko'rinyapti. Taklif kiritgan bo'lardim. Biz hozirgacha joylarga chiqqan paytimizda tadbirkorlar bilan olib borilayotgan suhbatlar, gaplashishlar jarayonida bir narsani aytishyaptiki, 2015, 2016, 17 yillarda olib borilgan ayrim faoliyatlar uchun hozirgi kunda ham soliq idoralari bilan qanaqadir munozarali, muhokamali vaziyatlar yuzaga kelyapti. Ya'ni tekshirishlar, o'sha paytlardagi ayrim yo'l qo'yilgan xatolar. Biz juda ko'p joyda e'tirof etdik. Ayrim o'sha paytlarda biz majbur bo'lganligimizni xato qilishga nafaqat tadbirkorlar, balki ayrim nuqtalarda o'zimiz ham xohlab-xohlamasdan xato qilishga majbur bo'lganligimizni e'tirof etdik. Lekin endi bugungi kunda tadbirkorlarni aynan shu nuqtada O'zbekistonda olib borilayotgan islohotlarga ochiq-oydin ishonch bildirayotgan bir paytda biz bu masalalarni uzil-kesil o'tmishda qoldirish uchun soliq amnistiyasini shaxslar hamda tadbirkorlarga soliq amnistiyasini e'lon qilish menimcha maqsadga muvofiq bo'lgan bo'lar edi. Qonun loyihasi har tomonlama chuqur tahlil qilindi hamda yakunida birinchi o'qishda qabul qilindi. Ikkinchi o'qishgacha uni takomillashtirish bo'yicha takliflar bildirildi.
Maqsuda Sultonova, To'lqin Inog'omov, O'zbekiston 24 telekanali uchun.